Assalomu alaykum, hurmatli suhbatdosh. Siz va sizning oilangiz loyihasida Zebinsa Ahmedovaman va mana shu qanoat koronavirus orqali bir uyda o'tirib ko'chaga chiqmaslik paytida psixologiya ilmi orqali bir fikrlaringizga, tahlillaringizga bir ozgina hissa qo'shmoqchiman va bugun menga atayinlab murojaat qilishgan bir ayolning iltimosi bilan ma'ruza boshladim. Bu ayol o'sha uyda o'tirgan ayollarga, o'sha oilasidan ajragan, turmush o'rtog'idan ajragan, turmush o'rtog'i qazo qilgan bir ayol murojaat qildilar. Shu haqda shu ayolga atab bir mavzuni ko'tarib chiqmoq. Ya'ni o'sha insonlarni sevgisi haq. Umuman sevgi nima? Sevgi ikki xil bo'ladi. Birinchi sevgi sevishni o'rganish, ikkinchi sevgi sevish. Birinchi sevgi u infantil sevgi deyiladi va bu sevgida o'zida yo'q narsani qidirib sevish. Menga suyanishga yelka kerak. Menga ishlatish uchun uni menga taqdim qiladigan hamyon kerak. Menga kimni uchundir xizmat qilish kerak. Men kimgadir suyukli bo'lib uni xizmatini qilib baxt. Men o'zimni kimgadir taqdim qilib, baxsh qilib sevilmoq degan sevgi va ikkinchi sevgida o'sha inson bilan hamkorlik qilib sevish. Ya'ni men o'zimga ishonaman, kuchliman. Ammo birlashsak, biz bir-birimizni qo'llab-quvvatlaymiz, bir-birimizni kamchiligimizni yashiramiz va hamkorlikda baxtli bo'lamiz degan. Ikkinchi sevgi o'sha komil inson sevgisi bo'lib, u yo'qotish nimaligini bilib, kelishish nimalik. Bu sevgisi bor insonlar hayotda qiynalmay yashashni biladi. Sevgi meni hayotim, jonim, mamotim, bu hayotimni boshi ham oxiri ham shu inson. Buni yo'qotsam nima qilaman degan. Ularda men yo'qotmayman, chunki biz bir-birimiz kerakmiz degan mustaqillik bo'ladi. Alohida yasholashadi va hamkor bo'lib sevishadi. Endi qaram sevgi bog'lanib qolgan. Men usiz o'lib qolaman. U bo'lmasa qanday yashayman? Meni idealimdagi insonku, miyamda to'g'ridagi insonki, qalbimni to'g'ridagi inson. Qalbini to'g'rida o'zi yo'q, miyasida o'zi yo'q. O'sha inson. Albatta bu qaramlik. Qaramlik insonlarni ojiz, qaramlik insonlarni sevishdan to'xtab o'ziga ishonishga majbur qiladi. Ya'ni har safar inson kimnidir sevganida o'zida yo'q narsani sevadi. Bu infantil sevgi. Ya'ni janjaldan qochib yugurib boradigan, qanaqadir hayotdagi muammosidan bezib yugurib boradigan va bu bog'lanib qolish. Endi mana shu joyda umuman olganda o'sha sevgining 5 ta fazasi. 5 ta fazasi, birinchi faza bu влюблённость deyiladi. Ya'ni gormonlar o'ynaydi. Gormonlar taqdim qiladi, bir yaxshi kayfiyat taqdim qiladi. Kuch insonga quyilib keladi. Shu inson uchun chiroyli ko'ringim, shu inson pulimni sarflagim, shu inson uchun baxtimni paydo qilgim, shu inson uchun yaxshi kengim degan gaplar. Va bu joyda o'sha endorfin ish. O'sha nimani sevgini o'sha bu fazasida, ya'ni gormonal fazasida inson o'sha inson yaxshi ko'rmaydi. Aldam u miyasidagi o'zi yaratib olgan ideolog. Shu odam xuddi shunaqa deb o'ylaydi. Bunaqa emas. Va ikkinchi faza rivojlanish fazasi. Rivojlanish fazasida endi o'sha hissiyot rivojlanadi, harakatga keladi. Ular bir-birishni o'rganishni boshlaydi va bir-birini o'rganib miyasidagi illyuziyasi shunda bor deb ishongan yo'q bo'lib chiqadi. Miyasidagi illyuziyasi, voy, mana shu, mana shunaqa inson deb 100% ishongan unaqa deb bo'lmaydi. Va 3-chi fazaga yetib kelasizlar va 3-chi faza ko'ngil qolish fazasida men shunchalik ham ahmoq bo'laman, ishonib qoldim. Yo endi o'zim u menga yordam berishi kerak edi, yordam bermadi-ku. Meni baxtli qilish kerak edi, meni baxtli boy qilish kerak edi, menga xizmat qilish kerak edi, menga daho sandib qarash kerak edi. Yo'q-ku bunaqa narsa deb nima ko'ngil qolish fazasi. Ko'ngil qolish fazasida insonlar bir-biri bilan talab qilish fazasi. Bermading, va'da beruvding. Unaqa emas ekansan. Shunaqa deb o'ylagandim qiz. Va undan keyin ham agar o'ta olsa, 3-chi fazadan o'ta olsa juda ko'p to'g'ri fazadan ajrab ketishadi. Yomonlab miyamdagi men sanda naqa orzu qilgan obraz naqa emas ekan-ku.
bu faqat maska ekan-ku degan fazadan mabodo o'ta olishsa bu mehnat. Ya'ni unaqa bo'lmas bo'lsa ham man tarafini yaxshi ko'raman. Kechirdim. Ha endi to'g'rilaydi deb biri kechiradi, biri kechiradi va mana mehnat fazasini asosiy ishi bu bir-birini boricha maskasiz yaxshi ko'r va undan keyin haqiqiy sevgi bu hamkorlik. Bor imkoniyatidan foydalanib bir-birlarini kuchli taraflarini nima deydi hamkorlikka ya'ni oila bo'lsa oilaga oila qurish bo'lsa oila qurishga sahi. Endi o'sha ya'ni yoshlarimizga ham bir gapim bor. Umuman olganda o'sha bir insonni tanishish bu ham beshta etapi bor. Ya'ni avval sevgi qalbida paydo bo'lgani, bu dopamin, serotonin, oksitosin, estrogen, testosteron gormonlarini insonni hissiyotlari ustidan g'alaba. Inson aqlan emas, hissiyotlar. Undan keyin ular harakatga keladi, hissiyotlar va insonlar bir-birini o'rganadi. Undan keyin o'rgangandan ko'ngil qolishi va oila qurishga qadam qo'yish uchun bir-birlarini boricha qabul. Mana shu hatto to'ydan oldin ham nimaga urushib qoladi? Nimaga to'ydan oldin bular uylanmaymi? Unda qilmas ekan-ku, bunaqa ekan-ku degan gaplar paydo bo'ladi degan savolga javob o'sha inson miyasidagi obrazni sevadi. Sevganda inson hech qachon bor obrazni sevmaydi, miyasidagi obrazni sevadi. Mana aytaylik, mana miyangizga qarang. Sizni miyangizda 150 ta odamni rasmi bordi, ana shu bilan gaplashing. O'sha shunaqa bu shunaqa deb olgansiz, aslida unaqa emas. Aslida siz har safar yangi inson bilan gaplashasiz. Masalan, 10 yil oldin mana shu sinfdoshim shunaqa edi. Yo, 10 yildan keyin u boshqacha. 1 yil oldin mam hamkorim mana bunaqa edi. Yo, 1 yildan keyin u boshqacha. 10 yil oldin mani bolam mana bunaqa edi. Yo, 10 yil o'tib ketib qoldi. Bolangiz umuman boshqacha hozir. 10 yil oldin men shunaqa edim. Kechirasiz. Siz hozir boshqacha. Va har kuni o'zingizni boshqacha. Va har kuni o'zingizdan kuch top. Agar o'zingizni ojizman bugun desangiz bilingki, o'sha ojizligingizni qaysi tarafini topib olgan bo'lsangiz juda yaxshi bo'libdi, o'sha tarafni rivojlantirasiz. Va sevgi bu mehnat, sevgi bu kechirish, sevgi bu bor qurgan uyingizni, oilangizni, mana shu farzandlaringizni, bu sizni qurgan uyingiz, uni uydi qurildi, beton quyildi, g'ishtlar qilindi, tomi yopildi, endi ichiga kirib yashash kerak. Mana shu joyda ko'pchilik ya'ni tashlab ketib qoladi, ya'ni ajrab ketib qoladi. Yo'q, unaqa shu uyda ichiga kirib endi yashash. Uning uchun bir-biringizni shu uyda hali janjal qilib, yo uyga kirmayman, ko'chada yuraman deb qochishdan foyda yo'q. Kiring o'sha muhtasham qurgan mehnatingizni oyoq osti qilmang. Ya'ni bo'ldi, boshqatdan boshlayman demang. Boshqatdan yana o'sha fazadan. Kimga kim ajrab ketib uylanadigan bo'lsa, yana o'sha fazalar boshlanadi. Yaxshi ko'rish, yaqinlashish, haqqi yuzini tanib olgandan keyin ko'ngil qolishi, ko'ngil qolgandan keyin ko'pchilik ajab. Yo'q, siz mehnat qiling. Bir-biringizni yaxshi taraflaringizga imkon bering, yaxshi taraflarini paydo qilish, o'qishiga, kitob mutolaa qilishiga, siz bilan gaplashishiga va muhtasham uyingizni ichida farzandlaringizni quvonchini paydo qilib barakali bir hayot nima qadam qo'ying. Psixologlar mana shu butun dunyoda Amerika, Bolgariya, Belorussiya, hamma joyda Rossiya, Ukraina, Arabiston, hatto o'sha Afrika hamma joyda o'rgan. Mana shu 5 ta etap hamma joyda. U qayerda bo'lishdan qat'iy nazar inson munosabatlari. Mana shu 5 ta etapdan. Ko'ngil qolish etapi eng og'ir etap. Chunki bu joyda inson qochadi, qayerga qochadi? Xiyonatga qochadi, ajrashishga qochadi. Keyin xiyonatga borib, ajrashishga borib, o'sha joyda ham ko'ngil qolishini yana bir marta hali chiroyli zahrini ko'rishadi. Shuning uchun bor imkoniyatingiz qaysi fazaga keldi? Ko'ngil faza, qolish fazasidan o'tib bo'ldingizmi? O'tmagan bo'lsangiz bugun o't. Kuningiz qolmasin. Bu mehnat va keching o'sha. Inson unda qolmasin. Undan ham yaxshi, yaxshiroq. Yaxshiroq joyi sizga farzand tug'ib. Yaxshiroq joyi siz o'sha farzandli bo'l. Yoki endi bukunishib oilali farz. Ammo ko'ngil qolishini uyizdan chekkan. Xafa bo'lish deganlar. Uzoqroqlar. Shunda bitta mehnat qilib, bor imkoniyatdan foydalanib,
bir-bir yaxshi tomonlar va psixologingiz Zevin Zahmedova siz uchun oilangiz uchun loyihasida duo qilib mana shu ilmlar kuningiz xayrli o'tsin, Alloh nazarida bo'laylik va mana shu kunlardan yaratganda o'zi osongina olib chiqib yana o'sha bizni erkalagan erkalangan kunlarimizda Alloh rahmat.